Aka, anchadan beri istab yuruvdingiz, yaxshi, zo'r holat, yangisini olaman deb. Xolis siz uchun, xudo xohlasa, Chus Velodan tavsiya. Aka, oling, maza qilib minasiz. Velosipedimiz Kettler, германский, alyumin. O'ziz bilasiz, Kettlerni 99% joyi alyumin bo'ladi. Ramasi, vilkasi alyumin bo'ladi, oldi amortizatorli, покрышка lari Schwalbe Marazon Plus 3 qavatli, generatorli, diskalari 2 qavatli, спица lari нержавейка, oldi farasi ksenon, egarlari итальянский, egarning tagida amortizator bor. Bagajlari alyumin, o'zini Kettler degan yozuvlari ramaga ishlangan. Vinuslari Kettler, charx shatunlari, pedallari alyumin. Velosipedimizni holati zo'r. 28 размер da, oyoqda tormozi bor, 7 ta скорость i bor, Nexus Yaponiyaniki. Xudo xohlasa, tormozi ham ABS. Mana bitta tormozni bossangiz, ham oldi, ham orqasi ushlaydi. Aka, tez aloqaga chiqing, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Chus Velo bir qadam oldinda.